Assalomu alaykum, Xorazm avtobozor kanaliga obunachilar, hurmatli подписчик larimiz, bizlarning yurtdoshlarimiz, sog'misiz, omonmisiz, yurtdoshlar. Bugun, xudo xohlasa, 30 noyabr 2025 yil Xorazm mashina bozoridan, yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek Diyorbek Xudoyorov, yurtdoshlar. Xudo xohlasa, bugun Xorazm mashina bozoridan sizlar uchun egalardan ko'proq Sparklarni narxini chiqaramiz. Havo harorati sovuq bugun, xudo xohlasa. Nima deyacakman, yurtdoshlar? Ko'proq egalardan tushirishga harakat etamiz. И yili eskidan so'rabsa, xudo xohlasa, yili eskilarni ko'proq tushiramiz. Kanalimizda sizlardan toza bo'lsa, albatta like bosib, videomizga obuna bo'lib qo'yishni so'rab qolamiz. Boshqa hech narsa talab etilmaydi. Videomizda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, albatta uzr so'rab qolamiz, yurtdoshlar. Esa ketdik, xudo xohlasa, ko'rib boraverasiz. Kanalimizda uzoqlashmanglar, yurtdoshlar. 2000 bog'i bo'ldi. 2013 yil Spark, yurtdoshlar. Egadan oqmang. Egalaridan, yurtdoshlar, birinchi pozitsiya bo'ladi. Краска si nechik? Yo'q, detalinda yo'qmi? Detallarında yo'q. Buferinde shunday царапина lari bosilgan. Shularni zo'ttirib, bir toza bufer bosib berasiz. Balonlari yumshoq balon, yurtdoshlar. Videomizda kamchilik bo'lsa, albatta uzr so'rab qolamiz, qaranglar. Mashina простой, чехол larini bir xato almashtirib berish kerak. Polik lari bor. Salon holatlari. Yurtdoshlar, eski guruhimiz, guruhimiz ham eski kanalimiz 20 ming obunachilar, bu blok bo'lib qoldi. Shu sababli shu toza kanalimizda bo'lamiz hozircha, yurtdoshlar. Orqa kanalimiz blokdan ochilgandan keyin orqa kanalimizdan ming ham chiqarib boramiz. Shu uchun obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Klapon ochilganmi bunda? Ochilganmi? Necha yurgan? 142 ming пробег ekan, klapon ochilmagan deb turibdi. Egalari o'zlari uchun bir xato tekshirtirib olsangiz bo'ladi. Bu yerda vakuum joylari bor ekan. Bir xatodan meni ko'z. Hozir narxini so'raymiz. Bahosini necha so'm aytdingiz? 60 million so'm kami bor. Aytilish bahosidan kam kelishib berasiz-ku, xudo xohlasa. Necha so'm bo'lsa berasiz, masalan, dedingiz? 55? 50 bitib qolmaymi? Подписчик lari. 50 dan oshsa berasiz mashina. Neni mashina bu? Yoni mashina. Variant ham berasizmi yo faqat naqd pulmi? Faqat naqd pul asosida sotiladi mashina, yurtdoshlar. Telefon nomer? 97 97lik 511 511 09 94. 09 94, yurtdoshlar. Shu nomer aloqa chiqsa bo'ladi. Kelishtirib, chiroyli bahoda aytib beradi, xudo xohlasa. 2013 yilda ishlab chiqqan Spark 50 million so'mdan oshsa beradi. Bu yeridan vakuum joylari bor ekan. Aloqa chiqaverasizlar. Egalardan Spark, yurtdoshlar. Ravon. Avtomat haqimang. Avtomat коробка, yurtdoshlar. 4 yumshoq balonlari bor. Краска si nechik buni? Kapotonda bor ekan. Keyin kireridan bor, yurtdoshlar. Az. Bu yerlaridan bir vakuum joylari bor ekan, biroz ishlatib berasizlar. Boshqa joyida yo'q aq. Boshqa joyi родной turibdi, egalar tekshirtirib olsangiz bo'ladi o'zingiz uchun. Чехол poliklar tashlangan. Пробег ichag'i? Пробег ichadi. Motor taraflarini yutib beramiz. Necha deysiz? 245 ming пробег ekan mashinada, yurtdoshlar. 2018 deb aytdingizmi? 2018. Motor ichalik bunaqa? Avezari bor, toza motorni, yurtdoshlar. Metani bor. Metan gazlari bor, yurtdoshlar. Срок i 40 adon. 2040 yil odam срок. Arka tomonlari. Xullas, mashina tayyor ekan demak aka. Shu aytganimdek, oz-moz vakuum joylari bor. Shularni ishlatib bersangiz, yurtdoshlar, mashina haydang. Avto motor taraflari umuman yemaydi axir. Абсолютно. Yo'q, garantiya 100% yo'q. 100% garantiyada turibdilar mashina, yurtdoshlar, motor taraflari bo'yicha. Ходовой lari ham merzo'roq. Tamam. Necha so'm aytdingiz bunaqa? 85 aytdim. 85 million so'm aytilish bahosi, yashab berasiz. Kelishtiramiz обязательно. Variant ham berasizmi, naqd pul olsakmiz? Barter olsam bo'ladi. Barterda ishlaysiz, ava. Kredit ishlasa bo'ladi. Kredit ham chiqarib beradilar, yurtdoshlar. Qarang, hozir 85 aytdingiz. Masalan, bizning подписчик lar bir naqd pul sonaman desa, necha so'm bo'lsa berasiz? Bir dedingizni aytsa, shunga qarab aloqa chiqadilar sizga. 82 kilo olsa beramiz. Ana xayr ko'rsam narsa payt topishim. 82. Shuni 80 ga bitadi, ang. 18 18. Xudo xohlasa. 85. Aloqa chiqaverasiz, yurtdoshlar. 85 million so'm aytib turadi egalari. Maksimalni tushirish harakat etdik. Xudo xohlasa, 82 million so'm dedilar. Endi u yonini yana o'zingiz kelishsangiz bo'ladi telefon orqali. Nomeringiz? 99 99 331 68 58 yurtdoshlar. Shu nomer aloqasi bo'ladi. Xudo xohlasa, gelishib chiroyli bahoda aytib beradilar. Xudo ukamiz bo'lsa, yana ko'z tutib beramiz qo'ldan kelgancha yurtdoshlar. Videomiz davomida kamchilik bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Aloqa chiqaverasiz. Spark yurtdoshlar 2013 yil. Kraskasing chiqmanaqa. Kraska toza. 4 bola yumshoq balonlari bor. Bosonasida bor ekan yurtdoshlar sepilgan joyi. Keyinchalik udar emas. Probegcha bundaqa? 170 oldu. 170 ming probeg mashinada. Pazar metan 25. 4 balon toza. Çexolları akkurat ustoq ketilgan. Metan gazları 2025 ekan yurtdoshlar mashinada. Salon holatlari akkuratli bo'lib turibdi. Motor taraflaridan ko'z tutib o'tamazsa. Kanalda toza bo'lsa obuna bo'lib qo'yishni unutmang yurtdoshlar. Motor taraflari beza-bez bo'ladi yurtdoshlar. 2013 toza motor. Bahasi necha so'm aytdingiz bunaqa? 72. Bahasi 72 million so'm aytilish narxi. Üstüne yashib berasiz. Pazar. Necha so'm bo'lsa berasiz bunaqa naqd pula bizning obunachilara? Sen abonachilaringga shu 68 bo'lsa beraman. 68. Tak algan joying. Variantlar ham bormi? Ya naqd pula sotacakmiz? Var. Sen barakalla tavaramiz parkı. Variant ham berilaveradi yurtdoshlar. Kredit, barter shunday variantlari bor. Telefon nomer 296 99 99 200 296 22 22 71 yurtdoshlar. Shu nomer aloqasi chiqsa bo'ladi. Gelishib chiroyli bahoda aytib beradilar xudo xohlasa. Aloqa chiqaverasizlar. 2015 yil Spark yurtdoshlar. Kraskasi nechik buni? Bo'lsa aytib beraverar, yo'qmi? Shunda oqim joylari bor ekan, krillarini yurtdoshlar. Ferini almashtirib berish kerak. 4 balon, yumshoq balon, premium. Oqim joylari bellarimdan bor ekan. Bu yeri yuzi chiqib olmabdi ekan oqimdan. Mana ikkinchi pozitsiya chexol poliklari, ninonlari bor. Borlari almashtirib berish kerak. Mashina bitta ishi bor yurtdoshlar. Yurganichami? 261 ming probeg mashinada. Kraskasi toza deb turibdi. Egalari o'zlari uchun bir xato tekshirib olsangiz bo'ladi. Motor taraflari, klapanlari ochilmagan, obezlari bor. Bahasi necha so'm aytdi usta? 74. 74? 74 million so'm aytilish bahasi, kami bor. Necha so'm bo'lsa berasiz buni наличие ustunda? 65 lar bitmaymi? 65 dan oshsa beradilar ekanlar yurtdoshlar. 65 million so'mga to'g'ri kelmaydi turibdi egalari. 65 million so'mdan oshsa beradilar. Variant ham berasizmi yo naqd pulmi? Variant ham beriladi ekan, kredit, barter variant bor. Telefon nomer 90'lık 90lik 661 661 83 00. 83 00 yurtdoshlar. Shu nomer aloqasi chiqsa bo'ladi. Gashtab chiroyli bahoda aytib beradilar xudo xohlasa. Mashinani biroz ishi bor ekan. Endi egasini aytishi bo'yicha родной lab turibdi. Yana bilmadim. Ko'rib boraversa uzoqlashmam. Egalardan Spark yurtdoshlar 2014 yil 119 ming probeg mashinada. 4 balon, yumshoq balon. Motor taraflaridan ko'rsatib o'tamiz. Akkumulyatorni ham toza qo'yib turadi. Bu yerda vakuumdan chiqqan joyi bor ekan ozgina. Klapanlari ochilmagan, obezlari bor. Motor taraflari nechkaga? Motor konkret. Hech qanday расход yo'q. Расход yo'qmi? Расход yo'q. Haydab ko'rib olaveradi. Kolinda kraska bor, prujin chiqib ketib mashina o'tirgan. Shu kolinda qiyshaygan yeri boradi, o'zimda turibdi, родной. Shunda shopir tarafdan Yo'q. Ne ikki Aynan. kolin bunda. Krilni kolin demang. Kolinada. Chiqib ketib o'tirgan удар yo'q. Пятно. Shu yerda пятно si bor ekan yurtdoshlar. Boshqa joyi родной. Voy shuni yerda. Ikkinasidan Prujin chiqib o'tirgan bor. prujin chiqib o'tirgan ekan yurtdoshlar. Salon holatlarini ko'rsatib turamiz sizlarga. Mashinada hech qanday удар yo'q ekan. Bemalol tekshirib olsangiz bo'ladi. Chexoli, ninoyning poliklari tashlangan. Salon holatlari akkuratniy bo'lib turibdi yurtdoshlar. Motor taraflarini ko'rsatdik. Arka tomonlarini ko'rsatib turamiz bir qator. Probeg necha dedingiz bunda? 119 ming. 119 ming probeg edi mashina yurtdoshlar. Kraskasi kuroshi aytilgan joyida bu boshqa joy родной da turibdi egalari. Joylari bor ekan az-moz. Vakuumliq mayda chuydasi bor. Mayda chuyda 65 расход dan kelishib mashina. beramiz. Bahası 65 milyon so'm aytilish narxi ekan yurtdoshlar, ustini yarashib beradilar. Endi buni hozir 65 milyon so'm aytdik-ku. Bizning obunachilar necha so'm aytib berasiz buni? 60 lar bitib So'rayveradi. boradimi? 55. 60dan pastini ham beraveramiz, so'rayveradi generalniy bilan. 60 dan ham yarashib berasiz. Buni 55 olib sotar so'radi, 55 dan Bermadingizmi? ziyodda bermadim. Foydalanuvchi endi u ham bir narsaga qarab yeydi. To'g'ri. Biroq deydi yurtdoshlar, 55 dan balandda ekan, xudo xolasa aloqa chiqaverasizlar. 65 million so'm aytdilar, 55 million so'mni asta beradilar, xudo xolasa. Yo'q. Varianta berasizmi yo naqd pul sotacakmiz только? Narxi. Faqat naqd pul asosida sotiladi ekan Mashina mashina yurtdoshlar. Masalan, bir oydan keyin pulni ham beraversin. Ayrak ko'rib bir oydan keyin Javob. beraveradi. Javob. Agar salon bermaydi hali bir oy garantiya, men motor ходовой sistemasına 1 yil garantiya beraman. 1 yil garantiya deydi yurtdoshlar, motor ходовой ni xudo xolasa egalari bilan o'zingiz Aytgan yerimdan boshqa yerda yo'llashib. Краска удар bo'lsa, mashinani tekinga berib beraman. Mashina yurtdoshlar. Shu aytgan joyimdan boshqa yerdan краска bo'lsa, mashina mutak ketaversin deydilar egalari aytishlari bo'yicha, xudo xolasa. Telefon nomeringizni aytib bersangiz? 092 Nechalik? 88 88 092 57 51. 57 51 yurtdoshlar. Shu nomer aloqasi qilsangizlar bo'ladi. Mashina niki? Yangi bozor, O'zbekistonning mashina yurtdoshlar. Xudo xolasa aloqa chiqaverasizlar, yarashtirib chiroyli bahoda aytib beradilar. 2015da var ekanmi? Ha, 2014da var yurtdoshlar. 15 salondan olgan. 15 salondan olingan kuzov 15. Xudo xolasa aloqa chiqaverasiz yurtdoshlar. Narxi arzonmi, Hamma qimmatmi? Fikrlaringizni kommentariya yozib ketinglar. 55 million so'mdan balandda gaplashasizlar. Yurtdoshlar, bu yoqda Spark egalaridan ekan, 2014-yil. Краска si nechik? Краска si 100% родной og'a. Краска si 100% tozalab turibdilar. Bir qator o'zlaringiz uchun tekshirib olsangiz bo'ladi. Balon holatlari qo'yish kerak yurtdoshlar. Balon расход i bor mashinada. Mashin простой ekan. Чехол larni аккуратный sini установка etilgan, полик lari tashlangan, metan gazlari bor bu yoqda. Salonlari ham аккуратный bo'lib turibdi mashina yurtdoshlar. Kuzovlar ham yana 2014. Shunda краска 100% javob. Yurgani necha buni? 179 ming yuribdi. 179 ming пробег. Motor taraflari umuman kirish deyman yurtdoshlar. E'tibor mumkin. Без обез bo'ladi, toza motordan. Endi buni narxini ayting og'a, yarashtirib. Narxi 68 aytibmiz, kelishadi. 68 million so'm aytilish narxi ekan yurtdoshlar. Ustunda kami badat turibdi egalari. Endi buni 68 deganingiz bilan aytilgan bahoga hech kim sotmaydi og'a. Necha so'm bo'lsa berasiz buni meni obunachilarimga? Yarashtirib bering. Beton yeri 65 milliondan xayr pul qaytib beramiz. 65. Sal dikrak bo'lib turibdi. Shu 60 dan assa berib qo'yavering 1-2 so'm. Ustidan qo'shib. 65 bo'lsa berasizmi? 65 dan xayr pul qaytib beramiz. 65 dan xayr pul qaytib beradilar. Yurtdoshlar, xudo xolasa aloqasi sizda bo'ladi. Telefon nomeringiz? Telefon nomeri 99 99 627 65 65 yurtdoshlar. Shu nomerdan aloqa chiqsa bo'ladi. Xudo xolasa yarashtirib beradilar. Aloqa chiqaverasizlar. Variantlar ham bormi yo naqd pul sotacakmiz? Variantlar ham bor. Barter bo'lsa ham bo'ladi. Barter ham ish beradilar ekan. Aloqa chiqaverasizlar xudo xolasa. Shundan ketaveramiz, ko'rib boraverasiz yurtdoshlar, bizdan uzoqlashmanglar. Bu yoqda egalardan Spark yurtdoshlar. 2015-yil краска si. Краска o'shan keldi abi. Shu o'ng tomon крыло sida bor ekan yurtdoshlar. Удар bo'lmaganmi? Yo'q, удар yo'q mashina. Удар yo'q. Shu bir крыло краска si bor yurtdoshlar. Balon holatlari toza ekan yurtdoshlar. Yumshoq balon. To'g'ri mumkin. Salonlardan ko'z ko'ramiz. Mashin простой, birinchi pozitsiya. Чехол полик, nomer установка etilgan. Salon holatlari аккуратный bo'lib turibdi. Пробег 124 ming halol axir yurgani. Halol yurganda turibdi egalari yurtdoshlar, o'zlaringiz uchun bir xatar tekshirib olsangiz bo'ladi. Краска si ham shu aytgan yeringizdan boshqa yerda yo'q axir. Motor necha ochilmaganmi? Motor yo'q. Motor ochilmagan. Avtor kamaytirib yo bir boshqa ishlatib Motor tak. Mashina haydashga tayyormi? Ha, haydashga tayyor. Haydashga tayyor. Ходовой larni ishi yo'qmi hech qanday? Ходовой ham tak, mashina tak. Naqadar. Motor, ходовой hamma yeri zo'rda turibdilar. Man narxini necha deysiz buni? 70 milliondan kelishadi. Narxi 70 million so'm. Bunlarni yashib bering, obunachilar, xudo xolasa. Kelishamiz. Necha so'm bo'lsa berasiz og'a? Dedingizni ayting, nechadan beradi? 65 bitadi. 65 million so'm bo'lsa berasiz. Ha. Endi xayr pul ham qaytasiz ichida xudo xohlasa. Nerni mashinada bu? Bekobod. Bekobodni mashina. Bu firma nomer bahona bilan o'tgan nomer olinma. Ha, adasi turibdi. Nomer olib, to'g'ri o'zlaringizni Alloh razı o'tirib beradilar. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Notariusda sanayveraman pulni? Ha. Notariusda sanayverasiz, to'g'ri, xudo xohlasa. Telefon nomeringiz? 94lik 94 664 664 57 75. 57 75. Shu nomer aloqasizda bo'ladi. Neni mashinalaringizmi? Bekobodni mashina yurtdoshlar. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Spark yurtdoshlar, pedalchi buratlardan. Kraskasi nechik? Kraskasi mayda chuyda bor. Mayda chuyda kraskasi bor tut. Udar yo'qmi? Udar yo'q mashinada yurtdoshlar. Mashina ko'na motordan birlik. Metan gazlari bor. Motor ochilganmi, ochilmaganmi? Motor ochilmagan mashinada. Probeg 154 ming probeg mashinada. 4 yumshoq balonlari bor. Paketinden. Motor ходовой zo'rda turibdi egalari yurtdoshlar. Ikkinchi pozitsiya bang. Ikkinchi pozitsiya mashina yurtdoshlar. Salon holatlari bir qator химчистка kerak, ham telefon almashtirish kerak bir. Boshqa kamisi yo'q. Shunda udar yo'q mashinada. Расход. Necha detalında kraska bor buni? 1-2 detalında bor xolos. 1-2 detalında bor deydi. O'zingiz uchun tekshirtirib olsangiz bo'ladi. Bahasi necha so'm deysiz? 55 deyman, 50 so'm bo'lsa berib beraman. 55 da o'tiribman deydi, brat. Ha. 50 million so'm bo'lsa beraman deydi. Tekis berib beraman. Endi undan ham yashirib qo'ying. Sening Подписчикlar. kanalingga aytib kelsa 1 so'm qaytaman. 1 so'm, ang. Ha. Shunda 49 bo'ladi. 49 oladi. 49 million so'm yurtdoshlar Matiz'ni bahasida Spark 2012-yil. Ikkinchi pozitsiya. Eldor Bisopga o'tgan mashin yomon emas degan uning. Dosh deb yotgan yerlari ham yo'q. Endi az-maz vakuum joylari bor ekan. 49 million so'm yurtdoshlar, arzonmi, qimmatmi, fikrlaringizni kommentariya yozib ketasizlar. Menimcha bo'ladi. Undan ham yashirib berasiz 49 dan. Yo'q. Endi ustida. Yarashaysizmi? Shuning ichida xayr pul qaytib berasiz. 50 deydim. Sening kanalingda aytib kelsa 1 so'm qaytaman deyman. Bo'ldi. 50 million so'm yana 1 so'm qaytib beradilar bizning obunachilar. Telefon nomer 97 97 362 38 62. 362 38 62. Ha. Shu nomer aloqasizda bo'ladi yurtdoshlar. Variant bormi yo naqd pul sotasizmi? 10 million so'm bilan variant ham berasiz. Necha loha berasiz? Xohlasa 1 yil, xohlasa 2 yil, farqi yo'q. 3 yil. Xohlasangiz договор asini olsangiz ham bo'ladi yurtdoshlar. Договор Spark qarab berganlar video yuborib qo'yasizlar. Xohlasangiz 10 million so'm bilan to'g'ri 1 yil, xohlasangiz 6 oy, 2 yil oldin berasizmi? 1 yilmi? 3 yilgacha beradilar keyin yurtdoshlar. Aloqa chiqaverasizlar. Hozir aytib o'tgan nomer. Yana bir bor aytib bering nomerni. 97 97lik 362 360 362 38 62. 38 62 yurtdoshlar. Shu nomer aloqasi toza bo'ladi. Nerni mashina? Gullarni mashina yurtdoshlar. Shu bilan yurtdoshlar 30 noyabr sanasi bo'yicha videolarimizni yakunlaymiz. Bizani videolarimizda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, albatta uzrni so'rab qolamiz yurtdoshlar. Kanalimizga qiziq bo'lsa, albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Arzonchilikmi, qimmatchilikmi, yana bozorni ko'rdingizda fikrlaringizni kommentariya yozib ketinglar. Keyingi bozorning chiqmashilarni chiqarib, uni ham kommentariya yozib ketinglar. Bizlardan uzoqlashmanglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.